farzandiga jonin tikkan o'zbeklarmas. Bolasiga borim bergan o'zbeklarmas. Beklar bilan otdan tushmay so'ratsak ham farzandiga ot bo'lib chopgan o'zbeklarmas. Assalomu alaykum besharab. Negadir kayfiyatlar yo'q. Sovqotib qoldilar isma. Assalomu alaykum besharab. Baqir chaqirlar bilan kirib kelayotgan yangi 2021 yil barchaga muborak bo'lsin aziz yurtdoshlar. Barchalaringizga bugungi konsert oqshomimizga xush kelibsizlar deymiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mana shunday tinch yurtimizga, musaffo osmonimizga, mana shunday go'zal kunlar, bayramlar, yaxshilik kunlar yarashadi. Mana shunday konsertlarda tashkil qilgan tuman hokimligiga va tinchligimizni saqlab turgan ichki ishlar xodimlariga, milliy gvardiya xodimlariga, salomatlikni saqlash xodimlariga hamma-hammaga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda bitta baqir chaqirlar bilan qarshi cholamiz azizlar. O'zbekimizni mana shunday go'zal kunlarini, chiroyli onlarini albatta san'atkorlarsiz tasavvur qilib bo'lmaganidek, bugungi shodiyonani mezbon san'atkorlarini tanishtirib o'tamiz. Bugun albatta shodiyona boshidan so'ngiga qadar siz aziz yurtdoshlarimizga chiroyli qo'shiqlarini taqdim etadilar. Albatta faqatgina jonli ijro kuy taronalar bilan bugungi konsert dasturimiz bo'lib o'tadi. Albatta o'zlarini chiroyli kuy qo'shiqlari, sermahsul ijodlari bilan xalqimizni, yurtimizni eng go'zal kunlarda siz aziz yurtdoshlarimizga o'z ijodlarini havola etib kelayotgan tumanimizni yosh umidli xonandasi, jonli qo'shiqlar mohir ustasi Dostonbek Sultonov janoblari bugun sizlar uchun kuylaydi azizlar. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Konsertimiz ochiq deya e'lon qilamiz va e'tiboringiz markazda Dostonbek Sultonov. Biz boshladik azizlar. Bayramlar muborak bo'lsin yana bir bor hammaga.
Üzleri cellal işiğinde Eşkin tüküban hacrı gaminde Keçe gündüz vayrana vatan menzili Abad işiğinde Ben nalaklayım şanu seher dal işiğinde Çalış taqiqlanmagan azizler bemalol sanatkorni qo'llab turamiz. Dostonbek Sultonov janoblari. Hammaga bayramlar muborak bo'lsin yana bir bor. Kelgin gülün, irkelegin, bağ bulayın. Sözlerinden şifa tatıp sağ bulayın. Güzel sen berçe kaşu kemallerden. Güzeldir sen berçe kaşu şu kemallerde canım canım seni esregeyim hem yamallerde sadakatte milindeyim aşığınla pop olmazsan Farg'onadan Qo'qondan Bir şarkıda Kelgin gülüm erkelegin bağ bulayın Her şeyle bileyim Sizlerinden şifa babın sağ bulayın Kelgin gülüm erkelegin bağ bulayın Sizlerinden şifa babın sağ bulayın Thank you.
sağ bulayım. Harsiyeler. Nasıl bir sultanım? Evet. Azizler hammaga ma'lum ki bugün yangi yil bayrami, yangi yil shukuhi munosabat bilan mana shunday konsertlar, bayramlar, xursandchiliklar nishonlanmoqda. Shunday ekan, kayfiyatlarni ko'taramiz azizlar. Umuman qayg'ularni, g'amlarni unutamiz. Faqatgina bugun bayram, xursandchilik. Shunday ekan, hammaga, hurmatli beshariq ahliga, bizni ko'rib turgan barchaga bayramlar muborak bo'lsin deymiz. Yana bir bor yangi yilingiz bilan tabriklaymiz. Demak, Dostonbek Sultonov janoblaridan go'zal tarona yangraydi. Biz yana bir bor hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bayramingizlar muborak bo'lsin sizlar. Marhamat, eshitib dam olinglar. Bor, mazza qilib eshitinglar. Marhamat. Yarashadi armon emas o'zga yorlar kulgulari darmon emas boshqa birov sendek bo'la olmas Men zar bo'laman sensiz men har bo'laman azizim xasta bo'lma jonim ado bo'laman mendan oldin o'lma ishon o'lib bo'laman senga men zar bo'laman sensiz men har bo'laman azizim Bulma canım, ado bulamam.
yerdan oldin o'lma ishon o'lib bo'laman senga men zor bo'laman sensiz men xor bo'laman aziz hasta bo'lma jonim ado bo'laman mendan oldin o'lma ishon Sultonov janoblari rahmat. Xo'p. Kayfiyatlar yaxshimi azizlar? Bugungi bayram dasturiga tashrif buyurgan aziz ota-onalar, aziz ayollarimiz, biz mana shu kelajak avlodimiz bo'lgan yosh balajonlarda, ya'ni farzandlaringizni yonlaringizga chorlab, tartib bilan ushlab turasizlar, iltimos qilamiz. Taqiqlangan hududlarga kirgizmaysizlar. Ko'p konsertlarda yosh bolajonlar yo'qolib qoladi. Shuning uchun albatta onajonlar farzandlaringizni qo'llaringizda ushlab tursalaringiz bugungi bayramimizni faizga yanada faiz qo'shgan bo'lardingiz. Demak, o'ynab kulamizmi? Tayyormisizlar? Negadir bugun besharmliklar rasas. Shuncha odamlar, shuncha ovoz. Ha, birgalikda. Davraga taklif etamiz. O'ynab kulamiz.
insonlarga o'ynamagan insonlar bitta qarsiginglar bo'lsin. Umringlar uzoq bo'lsin. Demak, biz davom etamiz yana bir bor. Bayramlar muborak bo'lsin. Kayfiyatlarni ko'taramiz va biz sokin tarona ijro etamiz, marhamat. Raqsga chicha borish kelgan. Yuraydi o'tibolar o'ynaveringlar bemalol. Bugun bayram ajoyib kun. Atelab xizmat qilgan kelgan jonlansam bilan. İşkim uzun yoku, köylüm uz kasrını kılar kançanı da İştkin sözümünü, süygen bu dülümünü Kara yandırdı işk,
mehrim sondurdu ishq yo'qqa chiqdi bu ishq suygan bu dilimni qara yondirdi ishq mehrim sondurdu ishq yo'qqa chiqdi bu ishq yodimda menga ko'p dedilar unga bog'lamadi so'ngida sening hislaring nafratga bo'ldi kapil nega ko'ndi bu ish nega so'ndi bu ish yolg'on bo'ldi bu ish yomon bo'ldi bu ish nega ko'ndi bu ish nega so'ndi bu ish yolg'on bo'ldi bu ish tamam bo'ldi bu meni yodimdan chiqdi sevaman deyishing endi istamayman yonimda bo'lishing mana nelar bo'ldi gumon bo'ldi bu ish tamom bo'ldi bu ish yo'qqa chiqdi bu ish mana nelar bo'ldi gumon bo'ldi bu ish tamom bo'ldi bu ish yo'qqa chiqdi bu ish yodimda menga ko'p dedilar unga bog'lamadi so'ngida sening hislaring nafratga bo'ldi kapil nega ko'ndi bu ish nega so'ndi bu ish yolg'on bo'ldi bu ish tamom bo'ldi bu ish nega ko'ndi bu ish nega so'ndi bu ish yolg'on bo'ldi bu ish yomon bo'ldi bu ish yolg'on bo'ldi bu ish yomon bo'ldi bu ish davom etamiz. Rahmat. Sekin-sekin. Yaxshi bo'ladi. Xolosa. Yaxshi kayfiyatlar tilaymiz. Har doim shu qashilar bo'lsa ham bo'lmaydi. Biz hayotimiz sho'x, keyin g'amli kunlarimiz ham bo'ladi albatta. Bizning hayotimizda shuning uchun bir sokin daronlar bir sho'xdan turamiz. Ayriqsa sevgilim so'zlaring shakarim tilimdan tushmas hech. Uyimsan g'azal bo'yinga sochay. Olamning gullar kel endi intizor o'tmoqda kunlar go'zalimsan go'zalimsan asalimsan dunyoda tengi yo'q sevgilimsan
qalbimning quyoshi zarkokil sevgilim sen bilan charog'on bu umrim hayotim sen ko'nglim erkasi qalbimning bekasi nozanim yorimsan gullarning sarasi go'zalimsan Güzelimsen, asalimsen Dünyada tengi yok sevgilimsen Güzelimsen, asalimsen Dünyada tengi yok sevgilimsen Sigila bo'lsin, faqir chaqir qilib yubormaymizmi tekin kuni? Boyil, bayram, bayram shukuhi bo'lishi kerak albatta, bayram kunlari mana bir kun qoldi, xudo xolasa 2021-yil ham kirib keladi. Zerikib qolmayapsizlarmi? Sovqatib qolmayapsizlarmi? Xo'p. Xo'p, xo'p. Sho'x, bo'ldi, bo'ldi. Sho'x taronalar yangraydi. Turgan joyingizda mazza qilib o'ynab kulsangiz bo'laveradi. Sovqatib turmasdan o'ynab tursalaringiz sig'roq bo'ladi. Yana bir bor hammaga bayramlar muborak bo'lsin. Dostonbek Sultonovdan sho'x taronalar yangraydi. Biz davom etamiz. Bağdat'tan hemen
Sozandalarimizga biroz tanaffus e'lon qilamiz. Bu yerdagi Dostonbek Sultonov sozandalari albatta mana shu tumanimizni qo'shni tumandan tashrif buyurgan mahoratli sozandalar bugun jamlangan albatta. Sizlar bilan qiziqarli o'yinlar o'tkazib turamiz. San'atga qiziqadigan yoshlarimizdan 3ta yigitlardan 3ta qizlardan taklif qilamiz. Va albatta sovg'a bor. Surprizlar bor, uni oxirida e'lon qilamiz. San'atga qiziqadigan yoshlarimiz 3ta yigitlardan, 3ta qizlardan. Hozir bilib olamiz, qani qizlar ko'proq qiziqarmikan san'atga, yigitlar ko'proq qiziqarmikan. Xo'p, biz tomonga o'tkazib yuborasizlar xohlovchilarni. San'atga qiziqadigan yoshlarimizdan 3ta yigitlar, 3ta qizlardan taklif etamiz. Yosh kattaroq bo'lsin. Kattaroqlarda. Bo'ldi mana. Yigitlar boshlab berdi. Mana ikkinchi ikki kishi bo'ldi. Qizlarimiz ham bormilar? Bemalol chiqaveringlar. Xo'p, keling, yaqinroq turib olasiz. Mana, ashu singlimizni ham o'tkazib yuboringlar. Yana bitta qizlardan bormi? Qizlarimizdan. Mana, mana, mana. Keling. Bo'l. Qoyil. Bu sahnaga chiqishda o'zi chiqish uchun insonda keling, assalomu alaykum. Bitta qarsigilar bo'lsa mana shu yoshlarimizga. 5ta ishtirokchimiz mana. Demak, Real Hit Battle'ni o'tkazamiz sizlar bilan birgalikda. O'zingizga bitta xonandani tanlaysiz. Qo'shiqlardan faqat o'sha xonandani qo'shiqlardan ijro etasiz. Kim to'xtab qolsa o'yinni tark etadi. Siz qaysi xonandani qo'shiqlarini kuylaysiz? Jasur Umirov. Jasur Umirov. Ozodbek. Kim? Ozodbek Nazarbekov. Qilichbek. Qilichbek Madaliyev. Singlimiz? Munisa Zayev. Munisa. Shahzoda. Demak, kimdan boshlaymiz? Yaqinroq kelib olasizlar-da mana. Yana bitta mikrofon berib yuboringlar. Operatorlarimizga iltimos qilamiz, ovoz operatorlari yana bitta mikrofon berasizlar bizga. Xo'p, mana. Demak, Jasur Umirovdan boshlaymiz. Bir kubletdan ijro etamiz. Mikrofonni mana shunda ochib olasiz, bo'lmasa baqirib yuboradi. Demak, bo'ldi, bo'ldi. Siz kimdan ijro etasiz? Yakson. Bo'ldi. Demak, boshladik biz. Ketdik. Jasur Umirov. Qo'llab turamiz. Bitta qarsigilar bo'lsa. Ketdik. Oy saropani qizi Jumagul, oy saropani qizi Jumagul. Endi meni sevmaysanmi Jumagul? Endi meni men sevmading Jumagul. Qo'yib, bor, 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 beramiz mikrofon. Armon qo'lin tutganmiding, tutganmiding, ayt. Tutib dardlar yutganmiding, yutganmiding, ayt. Qani aytgin, ayt. Bor, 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 Qilichbek Madaliyev bor. Ozodbek Nazarbekov. Tariroy sanamlar aqlim olsalar, qarsi bo'lib tursin armonlar dilimga. Sizlar so'rab olasizganda hozirgi hozir. Bor, bor, bering. Munisa Rizayeva. Ona, ona, ona. Yuragi sotdi yana endi ona, ona, ona. Yurak endi shod, endi kulib-kulib yana. Kulsang ne bo'lar yana? Orta gullarim bor senga. Bravo, bravo, Shahzoda. Bir. Rayhon, Rayhon.
Yo Halil dedi. Sevganing g'ammidi, g'ammidi. Idildan. Yo Halil dedi. Siz berganing g'ammidi, g'ammidi, g'ammidi. Yo mehrim kammidi, kammidi, kammidi. Bor, bor, singlimizga beramiz. Qo'limdan qo'ling nol. Iltimos ketay qo'yvor. Endi yasha bemalol. Men sizdikda nafas sol. Qo'yil bor, Jasur Umirov. Avas, tinchimas, avas. Qizimga gapirma. Chaqiroq kevolinglarmi, qiynalib ketdim. Boramiz qasma qas. Bor, marhamat. Meni yomon ranjitding, sendan qattiq xafaman. Lekin sendek kuydirgi qizni qaydan topaman? Meni yomon ranjitding, sendan qattiq xafaman. Lekin sendek kuydirgi qizni qaydan topaman? Bo'ldi, bo'ldi, Ozodbek Nazarbekov. Tezlashamiz faqat tezroq. Gul uzilsa guzalmas, shoxida tursa guzal. Yor o'zimas yorning yonida yursa guzal. Munisa, Munisa, Munisa. Sog'inama, sog'inama, uch, xayrlashamiz mana shu ishtirokchimiz bilan. Bitta qarsigilar bo'lsin. Rahmat. Omonlik tilaymiz va oq yo'l tilaymiz. Qizil atir gul qoldi esda. Unutamiz uni ham tezda. Qanday sevardik axir esla. Sevgi qoldi faqat esam esda. Bo'ldi. Bering. Bir kun ertalab turib, mashinamda aylanib. Bor, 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 mayli. Shohsupada o'tiruvdim o'ylanib, bir qiz keldi gulzorimdan aylanib. Rahmat, bor, bor, bor. Qoyil. Ado qilib ado suydirding mani, gado qilib gado kuydirding mani. Munisa. Yomg'ir yog'ib kul bo'ldi yorim sog'inch to'lib, bor bo'ldi yorim tullar yog'ib. Og'ridi jonim meni qalbim. Zor bo'ldi borim. Qarsigilamas rahmat. Qani bo'lchiq oynadan qara. Avvalgidek yana holimni so'ra. Senga gullar olib keldim o'sha yo'qtirganingni. So'nggi marta chiq mayli ko'ray kulguchlaringni. Bo'ldi, bo'ldi, chiqadi aytib qo'yamiz. Bir Jasur Umirov. Ikki. Va xayrlashamiz uch. Qarsigilar bo'lsin. Rahmat. Ketdik. Qilichbek. Besharig'ning qarivashlari. Ey jonimning qarindoshlari. Bo'yningizga marvarid bo'lsin. Marjon, marjon ko'zim yoshlari. Bravo. Men qulog'im tishlagan bizning holi voy bo'ldi. Ko'z yoshi yomg'ir bo'lib chang ko'chalar loy bo'ldi. Rahmat Munisa. Ovna, ovna, ovna. Bo'lgan, bo'lgan. Bir. Ikki. Uch, xayrlashamiz singlimiz bilan. Bitta eng jajji ishtirokchimizga qarsigilar bo'lsin. Va uchta ishtirokchimiz qoldi, yaqinroq. Ketdik. Bir minut, bir. Agar bilganim dedi sevgi bunchalar azob. Agar bilganim dedi umrim bo'lishin xazon. Bo'lmas edim bor, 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 bor. Kerak. Yaqinroq turib oling. Gul yuzida xoli bor. So'zlarida boli bor. Yorimning iqboli bor. Bor, bor, bor. Nega man istamas yanto sahrosidan kelmaydi beri. Axir yongan shu Alloh bizning vatanimiz. Bitta qarsak bo'lsin O'zbekistonga. Singlimizga bering. Tezlashamiz, tezlashamiz. Internetda kimdir bor, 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 bor. Etadi uni baxtiyor, yuzlarida kulgu bor. Yonida kimdir bor, bor, kimdir bor yonida bering. Bu telefonni. Dunyo o'zi yolg'onchi ekan. Qilichbek shuni ashlatganmi? Aldanib qolmagin ukam. Yo, siz hozir dadalarini ashulalarini aytdingiz-ku, jon badali. Yo, faqat Qilichbek. Bir. Ikki. Uch. Qarsigilar bo'lsin. Bo'yama.
Rahmat, rahmat. Bitta qarsigilar bilan kuzatib qo'yamiz, ukamizga. Aytilgan. Men Qilichbek Madaliyev, Ozodbekdan ketdik. Ozodbekdan. Umidjon bir. Lola, lola. Qanaqa lola u endi? Lola degan qo'shig'i bordi, so'zi kelmay qoldi. Mayli, bor. Yaqinroq kelinglar ikkovlaringiz. Bo'l, bering, bor. Lolalashtirdik. Ayrilamiz, ikkimiz ikki taraf ketmoqdasan. Sen sharq, men g'arbga qarab. Bor, bering. Ozodbek Nazarbekov 1. Ozodbek Nazarbekov 2. Uchdan keyin bo'ldi. Bitta qarshigilar bo'lsin. Voy, bravo. Ismingiz nima? Durdona. Rahmat. Bo'ldi, sekin tushib ketaveringlar. Oq yo'l tilaymiz. Durdona xon, sizga sovg'amiz, tabriklaymiz. Yangi yil omadli, barokatli kelsin. O'ylagan barcha niyatlaringizga yeting. Agar siz xonadoningizda to'y yoki qanaqadir xursandchilik qilsangiz, hozir sizga xonandani telefon raqami, vizitkasini biz olib borib beramiz. Hozir vizitkasini berishadi. Mana shu Durdona ismingiz. Durdona xonni to'ylariga Dostonbek Sultonov men aytaman, bepulga borib xizmat qilib beradi va kamina tele va radio boshlovchi Muslimbek Siddiq, men o'zim ham kelaman. Xudo xolasa to'yingizni o'tkazamiz. Qarsigilar bilan kuzatib qo'yamiz. Hozir sizni yoningizga borishadi, vizitka berishadi. Demak, yana bir bor barcha-barchaga bayramlar muborak bo'lsin azizlar. Biz davom etamiz. Menimcha sho'x taronalar. Mayla yutqazdingiz, sog' bo'ling. Demak, biz davom etamiz. Hamma turgan joyda mazza qilib o'ynab kulishi mumkin. Yangi yil bayramlari yana bir bor barchaga muborak bo'lsin. Dostonbek Sultonov janoblari sizlar uchun kuylaydi. Saname, saname, saname janoblari. Yeah.
Kazi. Qarsigilar bo'lsin azizlar. Demak biz davom etamiz. Bugungi konsertimizda mehmon san'atkorni biz hozir sahnaga taklif etamiz. Ajoyib xushovoz xonanda Azamat Shoh Solievni davriga taklif etamiz. Marhamat. Azizlar, qarsi cholish taqiqlanmagan, baqir-chaqir qilib yuborsalaringiz ham mayli. E'tiboringiz markazda Azamat Shoh janoblari, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, onalar, akalar, yaxshi insonlar. Kelayotgan yangi yilga hammamizga muborak bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, xalqimizni yuzlaridan kulguda bassam hech qachon aramasam. Qo'shiqlar faqat sizlar uchun, marhamat. Bayramlar muborak bo'lsin. Getti. Yandı köngül işbe yaman, yine
sevgin, meni sevgin. Meni sevgin, meni sevgin. Yandı köngül, işte yaman. Meni sevgin, meni sevgin. Sevgimi reddetme asan. Meni sevgin, meni sevgin. Yandı köngül, işte yaman. Meni sevgin, meni sevgin. Sevgimi reddetme asan. Solib qarsa ichomaymiz azizlar. Tortishlar bo'lsa. Zerikib qolmayapsizlarmi? Biz ham zerikmayapmiz sizlarni ko'rib. Umringlar uzoq bo'lsin. Boringlarga shukr. Bayramlar muborak bo'lsin. Biz davom etamiz yana bir bora. Bugungi konsertimizni mezbon san'atkorlar sizlar uchun albatta chiroyli taronalarni ijro etadilar. Dostonbek Sultonovni biz yana bir bor davramizni markaziga taklif etamiz hammaga. Xayrli oqshom azizlar, biz davom etamiz. Keti. Ya itti kıyamet, kılaman manildi nefret.
Qarsanglar. Mana tiring. Do'stombek Sultonov, mana to'yga aytsalaringiz ham mana shunday taronalar, jonli kuy qo'shiqlarda mana shu qo'shiqlar sizning xonadoningizda ham yaxshi kunlar bo'lsa, men tavsiya qilaman, mana shu insonni tavsiya qilaman. Do'stombek Sultonov, yaxshi kunlaringizda doimo sizlar bilan birgalikda. Bizda ovozimiz chiqib turar ekan, shu xalqimizga xizmat qilishga har doim tayyormiz. Men yoshligimda niyat qilardim. Shu sahna ham sahna, u tepadagi sahna ham sahna. Mana sahnaga sizlar sababli shu yerda turibman. Sog'ligingiz sizlarga xizmat qilganimdan boshim osmonga yetib turibdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Musiqa cholib turadi. Keyin biz davom etamiz. Sog' bo'linglar. Qarsanglar cholib qo'yamiz. Jonli ansamblda sizlarga xizmat qilgan kelganmiz deydi. Rahmat. Do'stombek Sultonov. Bugungi kechamizni badiiy qism egallagan san'atkorlarimizga. Nas. Hurmatli aziz tumandoshlar, bugungi konsertimizni nafaqat bugungi mana shu o'tayotgan 2020 yildagi mana shu chiroyli besaylarimizni tashkilotchilari boshlari bo'lgan tumanimiz hokimiga, tuman hokimligiga, Sherwood kompaniyasiga, ijodiy guruh san'atkorlarga, ichki ishlar bo'limiga, madaniyat markazi xodimlariga yana bitta guldurast qarsak cholib o'z minnatdorchiligimizni bildirib qo'yamiz. Yangi yil hammangizga yana bir bor muborak bo'lsin. Hozir davramizga siz azizlarni yangi yil bilan tabriklash uchun va sizlar orqali butun yurtdoshlarimizni bayram bilan muborakbod etish uchun tumanimiz hokimi Jo'rayev Rasuljon Karimovichni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Aslida tabriklash marosimini birinchi boshlagan kunimiz qilishimiz kerak, lekin hech bo'lmagandan ko'ra kech deydi. Yangi yillaring qutlug' bo'lsin. 2021 yil Beshariq xalqiga, butun O'zbekistonga, butun dunyoga baxt, omad olib kelsin. Sog'-salomat bo'linglar. Ilohim 2022 yilda ham mana shunaqa yaxshi kayfiyatda qotarimizdan arimasdan kutib olish hammamizga nasib qilsin ilohim. Avvalo shuncha sharoit yaratib bergan muhtaram yurtboshimizga katta rahmat. Mana kecha xalqqa murojaatini, Oliy Majlisga murojaatini hammamiz eshitdik. Qanaqa mehr bilan, qanaqa bir bag'ri kenglik bilan shu darajada xalqni yaxshi ko'rib, shu darajada yangi yangiliklarni qo'ydiki, daje biz tuman hokimlari ham kishining orqasidan, u kishining niyatlarining orqasidan yetib yurolmay qolyapmiz payti kelib qolsa. Mana shu maydonni tayyorladikki, shu Beshariq xalqi bir bayramni bir chiroyli kutib olsin, bir mazza qilib kutib olsin deb. Lekin tumanimizda hali kamchilik ko'p. Kamchilik ko'p. Xudo xohlasa mana shu kamchiliklarni hammasini 2021 yilda sizlar bilan birgalikda bartaraf etamiz. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Doim tinchlik, doim oldiga qarab yuraveraylik. Beshariq tumanimiz viloyatni, respublikaning eng oldi tumanlaridan bo'lib ketsin. Endi yana bitta yangilik, ertaga Xudo xohlasa kechqurun soat 12 da mana shu yerda 50 ta emas, 100 ta mushak otamiz, Xudo xohlasa hammalaringizni bilib. Rahmat sizlarga hammalaring. Rahmat. Yangi yillar yana bir marta qutlug' bo'lsin. Rahmat. Qaturoq qarsak cho'miymizmi aziz yurtdoshlar, hokim bo'lmasga rahmat, omonlik tilaymiz. Hammaga yana bir bor bayramlar muborak bo'lsin. Bu el farzand kamolidan suyungan el. Bolam baxtli bo'lsin deya kuyingan el. Farzandini shahzodadek kiyintirib, o'zi esa kam targina kiyingan el. Azizlar, mana shunday musaffo osmonimizga hech qachon ko'z tegmasin.
Yana bir bor aytib o'tamiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Kirib kelayotgan yangi yil barcha-barchaga muborak bo'lsin. Yangi yilingiz bilan aziz yurtdoshlar. Hozir birgalikda jo'r ovoz bo'lib yurtimizda tinchligi, osmonimiz musaffoligi uchun birgalikda O'zbekiston deya bizga jo'r ovoz bo'lasizlar. Tayyormisizlar? 1 2 3 O'zbekiston. Ovozlar eshitilmayapti negadir? Yo'q. O'zbekiston. Boshingizlar omon bo'lsa, mana bu qarshilar o'zlaringiz uchun. Bugungi bayramda nafaqat yoshlar, biz onajonlarni ham ko'ryapmiz. Bizning boshimizda toj bo'lib turgan aziz onajonlarimiz, umringizlar uzoq bo'lsin aziz ayollarimiz. Hozir mana shu onajonlarimizga yoshlariga mos chiroyli qo'shiqlar bugungi konsertimizning mezbon san'atkori Dostonbek Sultonovdan go'zal navolar aynan aziz onajonlar uchun yangraydi. Onalarimiz omon bo'lsin deganlar bitta qarshilar bilan davom etamiz. Boshing
Dostonbek Sultonov Ohang rabo taronalarda biz davom etamiz. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bayramlar muborak bo'lsin azizlar. Davom etamiz. Jonli ijro bo'lganlik uchun sekin kelishib olamiz. Muzikantlar bilan davom etamiz. Bir qiz keldik Rossiyadan minib keldik aytaman. Janob Janob Rasul Come on.
to'y. Oqman kabutar, kabutar man, ayman erkak to'y, erkak to'y man. Oqman kabutar, kabutar man, ayman erkak to'y, erkak to'y man. You like a boy. I'll come out with my, I'll come out.
qilamiz disko. Bu turfang gullar ayting. Muhabbat bog'idanmi? Hali marhamat, chiroqdan. Hey! Shinavandalar ham bor ekan, bayramlar muborak bo'lsin, bo'sh kelmaymiz, ketdik.
Rahmat. Salamla görüşəmiz hazır. Hazır yana qarşı sorayısmı deyib duradım hazır. Qarşı gələ bolsa deyib qarşı qatayansız. Beşarif xalqı ajoyib xalq soramasizam çol soradı. Rahmat, omonlik tilaymiz. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. O'ynab charchab qolmayapsizlarmi yoshlar? Ana endi o'ynab kulamiz azizlar. Hamma bemalol o'ynab kulishlari mumkin, sababi bayram, xursandchilik kun. Biz davom etamiz. Dostonbek Sultonov janoblari, shodiyonamizning mezbon ijodkorlari bilan biz davom etamiz. Kelishib chiqmadilaringizmi hozir ichkarida? Shuncha vaqt berdik sizlarga. Azan bilan kirdim ichim qalaga. Aşık buldum kara parang balığı. Azan bilan kirdim ichim qalaga. Aşık buldum kara parang balığı. Bastım kadın bilan canım sanığı. Can opası can deyip durup balığı. Bak kara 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 parang kap kara. Biz de yarını güylem kuzu kara. Mashinangiz yoniga e'tibor qaratsak ekan, 245 Damas avtomobil egasi qidirilmoqda. Endi davom etamiz. Har kun harom, har bedavo, yo'q amon amon, so'ndim yomon, bizon qayura. Sen menga kira. Har kun harom, har bedavo, yo'q amon amon, so'ndim yomon. Sen yine kırar, gine yapsın, gine atsın, gine delir varsın.
Dostonbek akamizga bitta guldiroq qarsak chalib qo'yasizlar. Rahmat. Salom bo'linglar. Qarsak bo'lsin, qarsak. Salomat bo'linglar. Xo'p, guldiroq qarsak chalib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta O'zbekistonimizga ko'rsatmasin deganlar, qarsak chalib qo'yinglar. Bayram muborak bo'lsin barchalaringizga. Xo'p, bugun xizmatingizlarda Dostonbek Sultonov bo'ldilar. Ijodlariga ko'rsatmasin, bitta qarsak chalib qo'yinglar akamizga. Aka, omon bo'ling, sog' bo'ling. Ijodingizga omad tilaymiz.